Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Mortin Gambatni qanday o'ynashini ko'rib chiqamiz. Mana PSV Hamburg va Kenshi. Bu yerda Kenshi yutish ehtimoli bor. Lekin baribir dagon bo'ladi. Tavakkal qilganga yarasha mana shu Kenshiniki normalni shunga tavakkal qilaverish kerak. O'zim ham 3 yildan beri o'ynardim. Hozir mablag'dan sal yo'qroqligi uchun o'ynamay ketganman. Tushunmayotganlar bo'lsa o'rgataveraman bemalol. Masalan, birinchi raundga plus 100 ming so'm bo'lsa 10 mingdan dayon boshlasangiz bo'ladi. 10 ming qo'yasiz Kenshiga. Agar yutqazib bo'lsa keyingi raund 30 ming. Yutqazsa yana kattaroq dayon. Ko'proq pul bilan kirish kerak. Bunga iloji boricha ko'ramiz. Kimga agar qaysi o'yin idroki yutishi kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, hammasini bilaman, bemalol stavka bera olaman. Ortiqcha pul bo'lsa tavakkal qilsa bo'ladi. Bu Kenshi yutqazdi. Ikkinchi raundga dagon qilishga to'g'ri keladi. Fatalga sentikam. Ko'ramiz. Ikkinchi raundga masalan 10 ming ketdi birinchi raunddan. 30 ming so'm qo'ysangiz 86 ming chiqagan. 10 ming ayasangiz 76 ming foyda bo'ladi sizga. 30 ming 10 ming qo'ysangiz 40 ming so'm plus ketadi sizda. Yana sizda 60 ming pul bor. 3-raundga dagonga ham yetadi. 3-raundga agar hammasini qo'yaman desangiz sizda 172 ming so'm pul bo'ladi. Hozir ikkinchi raundga olmasa 3-raundga dagon qilsangiz. Unda ham o'xshamasa agar yana plus bo'lsa kattaroq dagon qilib o'ynab ketaversangiz bo'ladi. Keyingi raundga 60 ming, undan keyingi raundga 100 ming. Lekin bir raund aniq oladi. Kattaroq summa bilan o'ynash kerak edi faqat buni. Mayda summa qoplamaydi. Menimcha 3-raund olsa kerak Kenshi. Chunki sal sekin urush qilyapti. Atayin bo'lyapti buyoqqa. O'ynatmayapti Kenshini. Bo'lmasa kuchli yurak Kenshi o'zi. Yutqazdi yana. Fatal. Uchinchi raundda olish kerak lekin 100%. Round fatal. 2 sentga ko'tarildi fatal 2 sentga. Ko'ramiz. O'tish kerak lekin. Pul tugab qolmasligi kerak-da shu. Pul tugab qolsa bo'lmaydi. 300-400 ming pul bilan kirsa mayda dagon bilan boshlab
o'ynasalar bo'ladi. Bundan ortig'i уже ko'p. Har bir ikkinchisi sekin o'sish qilyapti-da. Bo'ldi. Aytganimdek 3-raundda oldi. Uzoq 9 raund bo'ladi o'yinda. 9 raundgacha plyusda dayon qiladigan, yetadigan pul keladi. Dayon qilsangiz teng bo'lishi kerak 9 raundga pulni. Necha puldan boshlasangiz shuni bo'lish kerak. Qani 100 ming bilan kelsangiz, endi 100 mingdan bo'lib bo'lmaydi-yu, kattaroq summa bilan kelsangiz 9 raundga bo'lish kerak pulni, shuni yetish kerak. Bo'lmasa 5 tali, 6 tali o'yinlar ham bo'lib qoladi. O'yinlar tushib qolgan odam уже minusga kirib ketadi agar yutolmayotgan o'yinchiga tegsa. Atayin qilingan o'yin bo'ladi. Tribok, Shinnok. Tribok ham normalniy игрок. Fatal. Bo'ldi birinchi raund 3 ga sent. Ana shunaqa o'yinlar apasida mana Raikki 19 kayasini bo'lib ketgan. Shunaqa o'yinlar iloji boricha tikmaslik kerak. Ana kayasini ham 4 ga yaqin bo'lyapti Tribok. Dagon ko'payib ketadi. Pullaringiz minus bo'lib ketishi mumkin. 2 kayasini yetadi. 2, 3 4 ga yaqin 5 kayasini уже xato. O'yinlar yo'q ekan. Shunday qilib bemalol aytib bera olaman. Qaysi o'yinchi qandayligini. Bu o'zimni shu o'ynagan vaqtimda bir qiziqib kanal ochgandim. Yurita olmadim. Odam qo'shilmadi, kanalga odam topa olmadim. Mana o'zim natijalarim. Kam o'ynaganman. Lekin zo'r natija bo'lgan mana. Yomon bo'lmagan. Bu o'yinda plyus bilan chiqqanman. Minus bo'lmagan. Hammasi kunga shu 300 mingdan 500 minggacha bo'lardi. 40 ming so'm tayyorlaganman. 250 ming ichib chiqqanman. Mana 100 ming, 300 ming. 131. Yana 90. Yana 86. 70. Bu videolar ham pul ichilganlar bor. Agar qiziqadiganlar bo'lsa, mana shu kanalga qo'shilsanglar, ko'proq odam bo'lsa, stavka berib boraman. Stavka bu qiyin joy yo'q. Shunday tayyorlab borib aytib boraman. Mana shu yurakka tikiladi deb. Tavakkal qilishga pul bo'lsa, tavakkal qilib ko'rish kerak.